quydirilgan din va qur'ondagi din o'n sakkizinchi bob san'at musiqa haykal rasm va shaxmat dushmanligi qur'ondagi islom bilan mazhablardagi islom orasidagi farqni yaxshiroq anglash uchun ba'zi konkret misollarni ko'rib chiqsak foydadan xoli bo'lmas shu bois ushbu o'n sakkizinchi bobda musiqa va rasm kabi bir qator misollarda indirilgan din va uydirilgan din farqini ko'rsatamiz butun borliq ollohning san'ati alloh taolo o'z san'atini va qudratini goh sayyoralar harakatida goh yomg'irda goh bir qushning sayrashida goh esa bir binafshaning rangida namoyon etadi gohida esa bir musiqiy asar bir haykal bir rasm ham ollohning san'ati ilmi va kuch qudratining in ikosi bo'lishi mumkin barcha borliqni yaratgan olloh koinotdagi har jismning har parchaning ham yaratuvchisi ayni paytda ushbu jismlarning birlashib biror yangi borliqning vujudga kelishidagi fizikaviy kimyoviy yoki biologik qonunlarining ham yaratuvchisidir insonlar ollohning yaratgani temir kabi xom moddalarni oladi ollohning yaratgani fizikaviy va kimyoviy qonunlar asosida temirga shakl beradi bularning barchasi fizikaviy qonunlar asosida yasalgan mashinalar va matematik hisoblar orqali qilinadi natijada uchoqlar kemalar yuqori texnologiyalar ishlab chiqariladi bularni ijod etgan inson olloh yaratgan ko'z aql va qo'llar vositasida olloh yaratgan qonunlar asosida va olloh yaratgan xom moddalardan foydalanib ijod etadi kema uchoq va yuqori texnologiyalarning ijodi aslida ollohning koinot ichiga joylashtirgan potensiallarining bir kashfidir xuddi shuningdek bir musiqiy parcha ijrosida chalingan asboblarning xom moddasini va uni yuzaga keltirgan notaning potensial o'laroq o'rtaga chiqishi ehtimoli zotin koinotda mavjud musiqachi ollohning yaratgani koinotda bor bo'lganini kashf etadi va musiqiy asarlar yozadi va ijro etadi koinotning har nuqtasida yaratuvchining borligiga dalillarni topishni bilgan aql qaraganini ko'ra olgan ko'z xoh musiqada xoh boshqa har qanday san'at asarida ollohning borligiga va birligiga bo'lgan dalillarni ollohning yaratgan mavjudotdagi go'zalliklarni ko'radi qur'oni karimning hech bir oyatida musiqa haykal yoki rasm taqiqlangani yoki yomon bir mashg'ulot ekani haqida oyat yo'q vaholanki mazhablardagi islom ollohning yaratishidagi go'zalliklarni hayotning sevinchi fayzi zavqi allohning insonlarga rahmati bo'lmish san'atni taqiqlab o'zlaridagi noqis dunyoqarashni boshqalarga din deya majburlab kelgan o'tgan boblarda ko'rganimizdek qur'onda taqiqlanmagan har narsa inson uchun ixtiyoriy ammo taqiq mustasno bir taqiq diniy hukm bo'lishi uchun ollohning bir amri ya'ni qur'on oyati bo'lishi shart musiqa haykal rasm va sherning haromligi haqida hech bir oyat yo'q ekan bu ularning barcha uchun ixtiyoriy ekaniga dalil bo'ladi bundan tashqari bularning ixtiyoriy halol ekani haqida hech qanday talqinga ehtiyoj yo'q xuddi masalan baqlajon yeyish baqlajon yeyish uchun alohida oyatga ehtiyoj yo'q qur'onda baqlajon harom degan oyat yo'q ekan baqlajon yeyish halol bo'laveradi baqlajon yesanglar bo'ladi degan alohida hukmga ehtiyoj yo'q <laughs> musiqa tinglaganning boshiga <başıge> keladigan musibatlar <laughs> musiqa tinglagan kishiga jannatda ruhoniylarni tinglash izni berilmaydi qurtbiy qo'shiq qalbda nifoqni o'stiradi abu dovud ummatimdan bir jamoa chiqadi muloyim va yungli ipakni cholg'u asboblarini halol qilib oladi buxoriy alloh cholg'uni uning tijoratini pulini o'rgatishni va tinglashni harom qilgan g'azzoliy naboviy sunnat oxirgi hadisni o'z kitobida zikr etgan muhammad g'azzoliy ming to'qqiz yuz o'n yettinchi yil misrda tug'ilgan olim ibn hazmning ham izohlarini dalil ko'rsatib uroviylarni tekshirib chiqib bu hadis va undan avvalgi hadislar uydirma ekanini isbotlagan aslida payg'ambarning musiqa tinglagani musiqani tashviq etgani haqida ham hadislar bor faqat mazhablar taqiqlovchi hadislar ta'sirida qolishgan bizning yurtlarda eng yoyg'in va eng ko'p tarafdori bo'lgan hanafiy mazhabi kabi shu bilan birga daf kabi urma asboblarni halol torli va nafasli asboblarni harom deydigan aqldan va mantiqdan yiroq ko'plab izohlar ham mazhablarda tamal din manbai deya taqdim etilgan payg'ambar davrida daf chalinar va payg'ambar ham tinglar emish demakki daf kabi urma sozlar halol torli nafasli sozlarni esa hammasi harom deya mazhablar chalkash talqinlarini fihh kitoblarida xalqqa o'rgatishadi payg'ambar yashagan zamon va makonda musiqa daf kabi asboblarda chalingan bo'lsa farqli madaniyatlardagi nafasli va urma sozlar ham haloldir degan oddiy bir mantiqni ham chiqara olmasliklari mazhab asoschilarining o'z madaniyatini din deya yutturish dardida ekanini ko'rsatadi oqibatda har masalada bo'lgani kabi musiqa borasida ham qur'onni dinning yetarli va yagona manbai sifatida ko'rmaslik mazhablarni chalkash izohlarga va xaosga yetaklab kelgan musiqa qadar qattiq qarshi chiqilmasada she'rga ham qarshi chiquvchilar bo'lgan ammo umumiyatla din haqida bo'lmagan she'rlar ishq she'rlari yomonlangan faqatgina diniy she'rlarga izn berilgan sizlardan birovning ichi qusuq va qonla to'la bo'lishi she'rla to'la bo'lishidan yaxshiroq masobih sherga qarshi chiqishlar musiqa qadar keskin bo'lishiga qarshi haykalga deyarli barcha mazhablar musiqadan da shiddatliroq qarshi chiqishgan ba'zi hukmdorlar tarixiy voqea sifatida budparastlikka yo'l ochmasin degan andisha sababli haykalga qarshi chiqqan bo'lishlari ehtimoli bor biroq qur'onda asosi bo'lmagan bunday yondashuv faqatgina bir tarixiy yondashuv deya ko'rilishi va bunday yondashuvlar dinning universal hukmlari kabi olinmasligi kerak haykalga butparastlikka yo'l ochgani uchun qarshi chiqilgan deyiladi bundan kelib chiqilsa hindular sigirga cho'qinishadi deya barcha sigirlarni taqiqlash kerak bo'ladimi majusiylar otashga topinadi deya payg'ambarimiz barcha otashlarni so'ndirib qaytib otash yoqilmasin degan farmon chiqarganmi quyoshga topinuvchilar bor deya hech quyosh tushmaydigan yopiq joyda yashash fikriga nima deysiz qur'ondagi hech bir oyatda taqiqlanmagan ekan sulaymon saltanatining bir ehtishomi deya ko'rsatiladigan haykallarga va mana bu oyatning bayoniga qaramay qanday harom deb qarshi chiqish mumkin ular u xohlagan narsalarni ibodatxonalarni haykallarni hovuzlar kabi laganlarni va o'rnashgan qozonlarni qilib berurlar dovud xonadoni bularning shukronasi uchun ibodat qilinglar bandalarim orasida shukr qilguvchilar ozdir saba surasi o'n uchinchi oyat mazhablar sulaymon alayhissalomga nima derkinlar alloh qur'onda haykalni kuch va go'zallik namunasi shaklida taqdim etarkan haykalga qarshi chiqish qanaqasi bo'ldi sulaymon alayhissalom dinga loqaytmidiki yuqoridagi oyatdagidek haykallar qildirardi buni iddao qiluvchilar sulaymon alayhissalomdan ham ko'proq dindormi yoki sulaymon alayhissalom gunohkormi insonlar ollohning kitobiga qanoat qilmay o'z kallasiga ko'ra din ijod etishga o'tgach o'rtaga chiqqan oqibat bir biriga zid rivoyat va mazhablar hamda aqldan yiroq va uydirma to'la chalkashlar kim rasm chizsa olloh unga qiyomat kuni chizgan rasmiga jon kirgizgunicha azob beradi hech qachon rasmiga jon kirita olmaydi buxoriy va nasoiy rivoyati it va rasm bor uyga farishta kirmaydi termiziy rivoyati mazhab dinida san'atga qarshi dushmanlikning eng avjiga chiqqan mavzu rassomlik mavzusi jonli figura chizmoq xuddi haykal kabi qur'onda bu masalada hech bir taqiq yo'qligiga qaramay haromga chiqarilgan albatta bu hadis bilan uyda it boqish ham harom degan shariat uydirishgan mazhablardagi bu bema'ni fatvolarni mazah qiluvchilar shunday bir savol beradi azroil ham farishta agar uyimda it boqsam yo rasm ilib qo'ysam azroil hech kirolmas jonimni ololmas ekanda islomni yanglish tanib yanglish tanitib insonlarni dindan uzoqlashishiga sabab bo'layotganlar o'z tobelarini musiqa haykal va rasm kabi ollohning qullari uchun yaratgan go'zalliklardan mahrum etishmoqda holbuki olloh qur'onda shunday buyuradi ayt ollohning qullari uchun chiqargani ziynatni va go'zal rizqlarni kim harom qildi ayt bular dunyo hayotida iymon keltirganlar uchun qiyomat kuni esa faqat va faqat ular uchundir bilmaganlar qavmi uchun biz oyatlarni mana shunday mufassal bayon qilamiz arof o'ttiz ikki qur'onga ko'ra iymon keltirganlar olloh taqiqlamagan go'zalliklardan foydalanadi va ollohga shukur qiladi rivoyatchi va mazhabchi islom esa doimo taqiqlaydi qiyinlashtiradi oddiy xalqqa ozor va aziyatlardan madad kutadi bu zehniyat egalari ayni paytda ollohning taqiqlamaganini taqiqlaydi insonlarni ollohga yanada yaqin yanada taqvoli qilyapmiz deb davo qiladi aslida esa haqiqat shuki alloh taolo dindan biror nimani kamaytirishni ham dinga biror nima ilova qo'shishni ham taqiqlagan har ikkisi ham ollohdan bo'lganni insondan bo'lgan bilan qorishtirish demakdir ey iymon keltirganlar allohning siz uchun halol qilgani go'zal narsalarni harom qilmangiz va haddingizdan oshmangiz olloh haddidan oshganlarni yaxshi ko'rmaydi moida sakson yetti hayotdagi rangbaranglikka dushmanlik ollohning bu oyati ya'ni moida sakson yetti va bunga o'xshash oyatlariga teskari amal etish oqibatida dinimiz juda ko'p zararga duchor bo'lgan masalan musiqa haqida bu taqiqlar bo'lmasa edi islom olamidan har holda ko'plab bastakor va musiqa asarlari chiqishi mumkin edi xristian uydirmachiligi ko'proq payg'ambarlarni ilohlashtirib ishini yuritsa bizdagi uydirmachilik esa dinga ilovalar qo'shish bilan dinni qoloqlashtiradi va hayotni rangsizlashtirib ishini yuritmoqchi bo'ladi musiqa orqali turli diniy messejlar berilib insonlar zehni ostida ko'plab haqiqatlar o'rnatish mumkin bo'lar edi birgina risola filmini eslang bizdagi cheklovlar qarshisida xristianlarning son sanoqsiz musiqiy asar yaratganini va bu asarlarni dinni anglatishda qanday samarali ishlatilganini e'tiborga olsak musiqani taqiqlab qanchalik boy berganimizni anglash mumkin bo'ladi xuddi shuning kabi san'atning boshqa ko'plab turlari ham taqiqlangan ayni paytda xristianlar <laughs> ushbu san'at unsurlarini ham ishlatib yanada estetik bir <laughs> yashash tarzi qurishlarini ta'minlagan ko'p kishilar <laughs> xristianlikning e'tiqod sohasidagi absurd uydirmalariga qaramay birgina mana shu nisbatan madaniyroq va rang barang yashash tarzidan ta'sirlaniboq xristian bo'lib ketgan islomdagi e'tiqod sohasi esa nisbatan yaxshiroq muhofaza etib sog'lomroq saqlangan ammo dinga da'vat eshiklarini ming turli uydirmaga ochib bergan mazhablarga qolgach rangsiz va ichidan chiqib bo'lmas chalkash izohlar dastidan ko'pgina insonni bu dindan bezdirgani ham rost qur'ondagi din bilan uydirilgan din farqidan bexabar ommalar esa ko'p narsaga dushman bo'lgani kabi san'atga ham dushman bo'lgan sahroiy badaviy zehniyatidan o'rgangan dinni ollohning haqiqiy dini sanab undan uzoqlashib ketgan xristianlar qanday qilib iso alayhissalomni iloh degan izohlarini o'z dinlaridan uloqtirib ollohning nozil etgan dinini poklashi zarur bo'lsa biz ham o'z dinimizni bu kabi ilovilardan tozalab mazhablarning an'analarning ən va uydirmalarning islomidan qur'onning o'rgatgan islomiga qaytishimiz zarur